Qushga rizq bergan Alloh senga rizq bermay qo'yadimi? Ha, hozir ishing yurishmayotgandir. Bir yil yarim. Sababini qilsang ham ishing yurmayapti. Qarzdan qutula olmayapsan, ishing oldiga ketmayapti. Birodar, jinday sabr qil. Ozgina sabr qil. Sen bo'lsa siqilib rizq topaman deb nima g'amlarda qilib yuribsan? Rizq topaman deb nimalar bilan qalbing band? Rizq topaman deb nimalarga o'zingni urib yuribsan? Rizq topaman deb qayerlarda yuribsan? Sen birodar, rizq topishlikda balg'idan ko'ra salohiyating kattaroq. Hunaring bor, tijorating bor, kasbing bor, aql hushing bor. Ana jonivorlarda nimasi bor? Tavakkuli bor, o'sha qanotini qoqib chiqib ketishligi bor. Inidan uchib chiqadi, tamom. Shuning uchun birodar, rizqing haqida oshiqcha g'am qilma. Harakatni qil, sababni qil, tamom, yozilgani keladi. Hadab nima qilma? Siqilaverma.